Bolalik inson uchun eng aziz va mo'tabar palla. Olam-olam quvonch va shodliklarga to'la bu payt inson xotirasida bir umr muhrlanib qoladi. Bolalikda o'rgangan hunar, egallangan bilim, toshga o'yilgan rasm kabi mustahkam bo'ladi. Bugun O'zbekiston bolalari o'z burchi, huquqi va majburiyatlarini chuqur anglagan holda umr guzaronlik qilmoqda. Samarqand viloyatida yashayotgan bolajonlar ham uyda qolib, dunyoni qutqarishga harakat qilmoqda. Qadimay orzu umidlar va maqsad u istaklar ro'yobi amalga oshadi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan yurtimizdagi barcha bolajonlarni samimiy muborakbod etadi. Ertamiz egalariga kuch g'ayrat, azmu shijoat, mitindik iroda va mustahkam sog'lik tilaydi.